Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun men sizning e'tiborlaringizga mutaxassislikka kirish fanidan ikkinchi ma'ruzamizni havola etmoqchiman. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi don va don mahsulotlarini saqlash va dastlabki ishlash texnologiyasi. Bizga ma'lumki, bizni qayta ishlash va saqlash sohamiz bir necha sohalarni, bir necha tarmoqlarni o'z ichiga oladi. Shulardan katta bir tarmoq bu don va don mahsulotlarini saqlash va qayta ishlash sohasi hisoblanadi. Bugun biz sizlarga quyidagi rejadagi mavzularni, rejadagilarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, don va don mahsulotlarining xalq xo'jaligidagi ahamiyati. Ikkinchisi, un va yorma texnologiyasi. Uchinchisi, makaron mahsulotlaridan va un ishlab chiqarish. Va to'rtinchisi, un ishlab chiqarish uchun korxonalarning zamonaviy va innovatsion texnologiyalarni qo'llash degan rejadagi bo'limlarimiz bor. Bularni biz sizlarga navbat-navbat ko'rib chiqamiz. Umuman olganda, don xalq xo'jaligi uchun qanday ahamiyatga ega? Bizni xalqimiz uchun don mahsulotlari juda muhim ahamiyatga ega. O'shaning uchun mustaqillikning dastlabki yillaridan boshlab biz g'alla mustaqilligiga erishishga juda ham katta davlatimiz harakat qilindi va 2002 yilga kelganda biz respublikamiz to'liq g'alla mustaqilligiga erishdi. Chunki don bizni strategik mahsulotlarimizdan biri hisoblanadi va asosiy dasturxonimizdagi eng ulug' ne'matlardan nonni asosiy xomashyosi don hisoblanadi. Dondan biz qanday mahsulotlar olamiz? Birinchi dondan oladigan mahsulotimiz bu un hisoblanadi. Undan tashqari biz don mahsulotlaridan olinadigan mahsulotlarni 3ta guruhga bo'lamiz. Birinchisi oziq-ovqat mahsulotlari, ikkinchisi 2 darajali mahsulotlar va uchinchisi chorva mahsulotlari uchun, chorvalar uchun omiqdagi mahsulotlarni ishlab chiqaramiz. Oziq-ovqat mahsulotlaridan un va o'z navbatida undan non, bulka mahsulotlari, makaron mahsulotlari, qandolat mahsulotlari va ikkinchi olinadigan mahsulotlarimiz bu yorma mahsulotlari. Yormadan esa har xil parhez oziq-ovqat mahsulotlari, bolalar uchun oziq-ovqatlar va oziq-ovqat sohasida qo'llaniladigan yarim tayyor mahsulotlar tayyorlanadi. Uchinchisi kraxmal. Kraxmal bu oziq-ovqat sanoatida eng muhim xomashyolardan biri hisoblanadi. Kraxmaldan biz oshpazlikda yarim tayyor mahsulot sifatida foydalanishimiz mumkin. Undan tashqari kraxmaldan biz glyukoza olamiz va kolbasa mahsulotlari, qandolat mahsulotlari va parhez mahsulotlar uchun xomashyo sifatida foydalanamiz. Va don mahsulotlaridan oqsil preparatlari tayyorlanadi. Oqsil preparatlari o'z navbatida parhez mahsulotlar uchun qo'llaniladi. Biologik qimmatbaho mahsulotlar tayyorlashda xomashyo sifatida foydalaniladi. Dondan biz spirt mahsulotlari olishimiz mumkin. Spirt bu vino ishlab chiqarish uchun, qandolat mahsulotlari uchun va kimyo mahsulotlar ishlab chiqarish va attorlik mahsulotlari uchun asosiy xomashyolardan bittasi. Bundan tashqari spirtni biz keng miqdorda tabobatda, meditsinada qo'llaymiz. Hamda o'simlik moylari ham don mahsulotlaridan olinadi. Ikkilamchi mahsulotlarga donni qayta ishlash natijasida ortib qolgan chiqindilar va shunga po'stloq qismi va kepak qismlaridan omiqdan tayyorlaydigan bo'lsak, bundan tashqari don mahsulotlarini ikkilamchi mahsulotlaridan boshqa qayta ishlash sohasida ham juda ham keng miqdorda qo'llaymiz. Don o'zi nima? Don bu don va don dukkakli o'simliklarning meyvasi va urug'i hisoblanadi. Don mahsulotlari sifatida biz O'zbekistonda eng ko'p yetishtiriladigan turlari bug'doy, javdar, makkajo'xori, arpa va so'lini donlari hamda shunga o'xshagan donli mahsulotlarni kirita olamiz. Don tuzilishiga ko'ra 3ta qismdan iborat bo'ladi. Post, endosperm va murtakdan iborat. Biz asosan o'sha donni endosperm va murtagini maydalab oziq-ovqat sohasi uchun asosiy xomashyolarni ishlab chiqaramiz. Donni sifatli bo'lishi juda ham muhim ahamiyatga ega. Donni sifatiga bir necha omillar kompleks ta'sir qiladi. Biz buni qisqacha sizlarga sanab o'tamiz. Birinchisi tuproq unumdorligi. Tuproq unumdorligi juda ham muhim omil hisoblanadi va hosildorlik darajasiga juda ham keskin ta'sir qiluvchi omil hisoblanadi. Bundan tashqari yerning meliorativ holati, navni to'g'ri tanlash bu juda ham muhim omil, chunki bizni O'zbekiston Respublikasining geografik mintaqasi juda ham xilma-xil. Ma'lum bir hududda yetishtirish uchun qaysidir navni tanlaydigan bo'lsak, boshqa hudud uchun ikkinchi navni tanlashimiz kerak. Bundan tashqari mineral o'g'itlar, havo harorati yoki agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va to'g'ri bajarilmasligi donni sifatiga keskin salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bundan tashqari don
ne sıfatıga begona otlar, begona otlar kasallarni zararkunlarga qarshi kurashlarni o'tkazmaslik tadbirlari ham donning sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Va hokazo. Donlar kimyoviy tarkibiga qarab 3ta guruhga bo'lib xalq xo'jaligi uchun qabul qilinadi. Bular demak uglevodlarga boy, ikkinchisi oqsilga boy va moy ishlab chiqarish uchun ishlatiladigan don mahsulotlari. Uglevodlarga boy bo'lgan don mahsulotlarini sanab o'tadigan bo'lsak, eng asosiysi bu bug'doy. Tarkibida 70% gacha uglevodlar bor. Bundan tashqari sholi, javdar, tarix kabi donlarni biz misol keltirishimiz mumkin. Oqsilga boy bo'lgan donlar esa asosan dukkakli donlar hisoblanadi. Bu yerga loviya, mosh, no'xat va shunga o'xshagan marjumak kabi donlarni keltirishimiz mumkin. Moyga moy uchun yetishtiriladigan don o'simliklariga esa biz bir qator o'simliklarni sanab o'tishimiz mumkin. Shu jumladan demak soya yoki kunjut, zig'ir va shu kabi o'simliklarni biz moyga boy don deb hisoblaymiz va hisoblanadi. Don mahsulotlarini qayta ishlab biz asosan qayta ishlashda eng ko'p ishlab chiqaradiganimiz un ishlab chiqarish bo'ladi va donni qayta ishlaydigan korxonalar yil davomida bizning respublikamizda ishlab turadi. Lekin don bir mavsum, ma'lum bir mavsumda pishib yetiladi. O'shaning uchun donni saqlash eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Donni saqlash omborlari ham o'z navbatida 3ta guruhga bo'linadi. Bular doimiy omborlar, elevatorlar va vaqtinchalik omborlar. Hammamizga ma'lum, yig'im terim paytida omborxonalarga donni to'g'ridan-to'g'ri yetkazib borish unchalik ham oson ish emas. Chunki bir vaqtning o'zida katta miqdorda don yetishtiriladi. Ularni birinchi asosiy vazifa ularni nes-nobud qilmasdan yig'ishtirib olib, bir joyga to'plab olish bo'ladi. Va shu o'rinda vaqtinchalik maydonchalarga ehtiyoj tug'iladi. Asosiy don ekinimiz bo'ladigan bug'doyni pishish vaqti bizda respublikamizda o'zi may oyini oxiridan boshlab to iyulgacha davom etadigan jarayon bo'ladi. Bu davrda juda ham kamdan-kam holatda yog'ingarchiliklar kuzatiladi bizning iqlim sharoitimizda. Shu sababli vaqtinchalik omborlar bizda O'zbekiston sharoitida asosan ochiq osmon ostida, ya'ni ochiq dalalarda shakllantiriladi. Biz uni donni tayyorlash ombori deb aytamiz va xalq tilida uni zagatzerna, ya'ni zagatovnyi kompleks zernovih produktov degan so'zni qisqartmasdan zagatzerna deb aytamiz va o'sha joylarda biz donni vaqtincha saqlaymiz. Bu yerda yetishtirilgan hosil katta miqdorda olib kelinadi, saralanadi, navlar bo'yicha ajratiladi va dastlabki donlarni saralash shu vaqtinchalik saqlash omborlarida tayyorlanadi, amalga oshiriladi. Vaqtinchalik tayyorlash omborlarida yig'ib bo'lingandan keyin hosil yig'im terimi tugagandan keyin uni albatta maqsadli ravishda donlar kerakli joyga yo'naltiriladi. Bular doimiy saqlash omborlariga va elevatorlarga. Elevatorlar bu nima? Elevatorlar bu donni qayta ishlash korxonasi qoshidagi yirik hajmli donni saqlash majmuasi hisoblanadi. Donni saqlash elevatorlarda o'rtacha bir dona elevator butun dunyo bo'yicha har xil shaklda, hozirgi kunda kvadrat shaklda yoki silindr shaklidagi elevatorlarni biz juda ham ko'p ko'rganmiz donni qayta ishlash korxonalarida. O'rtacha bitta donni qayta ishlash korxonasida 10, 12, 20 tagacha elevatorlar bo'ladi. Va ularning har bitta elevatorning sig'imi 400 tonnadan 600 tonnagacha g'allani o'z ichiga oladi va ular to qayta ishlanganiga qadar o'sha elevatorlarda donlar saqlanib turiladi. Donni saqlash jarayonida ularni fizik xususiyatlari muhim ahamiyat kasb etadi. Ulardan biri bu zichlik hisoblanadi. Donning zichligi uni sifatidan dalolat beruvchi asosiy ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Donni zichligini aniqlash uchun biz uni naturasini aniqlashimizga to'g'ri keladi. Donni naturasi bu 1 litr hajmdagi donni massasiga uni naturasi deymiz. Odatda bu 1 litr hajmdagi bug'doy donining hajmi massasi 780-750 gramni tashkil etadi. Va o'sha natura asosi standart qilib olinadi. O'sha natura agar me'yordan yuqori bo'ladigan bo'lsa, don yoki nam yoki tarkibida og'ir aralashmalar bor. Aksincha teskari bo'lib, uni naturasi me'yorlardan kam bo'ladigan bo'lsa, bu ham me'yorlardan cheklanish hisoblanadi va bu yerda ya don
puch bo'lib qurib ketgan yoki tarkibida yengil aralashmalar ko'pligidan dalolat beradi. Va keyingisi to'kiluvchanligi. Bu ham donni eng muhim fizik xususiyatlaridan biri hisoblanadi. Saqlash davomida uni bir joydan ikkinchi joyga transport qilish paytida o'sha to'kiluvchanlik xossasi yuqori bo'lgan donlar yaxshi baholanadi. Donning o'z-o'zidan saralanish xususiyati. Ma'lum bir vaqt o'tganda donlarning o'z-o'zidan saralanish xususiyatiga ayniqsa transportirovka bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish paytida sifatli donlar sifatsizlardan o'z-o'zidan saralanib ajralib qoladi. Bu yerda o'sha gravitatsiya kuchi chayqalishlar natijasida donlar o'zini fizik xususiyatlariga qarab saralanib qoladi. Donning g'ovakligi. Donning g'ovakligi ham me'yoriy ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. U me'yor darajasidan past bo'ladigan bo'lsa, don tarkibida dimiqish yuzaga kelib, sifati o'zgarishi mumkin yoki haddan ziyod ko'p bo'ladigan bo'lsa ham, bu yerda sporali mikroorganizmlar rivojlanishiga yuzaga kelishi mumkin. Gaz bug'larining sorpsiyasi va adsorpsiyasi. Bilamizki, agar havoning nisbiy namligi me'yordan yuqori bo'ladigan bo'lsa, quruq don o'ziga namlikni yutib oladi. Yoki har xil o'zidan gazlar chiqarish mumkin. Shuning hisobida donlar tarkibida salbiy o'zgarishlar kuzatiladi. Issiq, fizik va massa almashinuvi. Bu ham don uyumini fizik xususiyatlaridan bittasi. O'shaning uchun donni haroratini saqlash tutiga qo'ygan paytimizda to'g'ri nazoratga olib borishimiz kerak va buni nazoratga olish uchun saqlash omborlarida masofaviy kontaktli termometrlar o'rnatiladi va o'sha termometrlar orqali bu parametrlar kuzatib boriladi. Biz hozir suratda ko'rib turganlaring hozirgi zamonaviy donni qayta ishlash korxonalaridan birikta suratlarni sizlarga e'tiborlaringizga havola qilyapmiz. Hozirgi kunda respublikada juda ham unni qayta ishlash sanoati yaxshi tomonga takomillashib bormoqda. Yetakchi dunyo bo'yicha tan olingan katta-katta kompaniyalar loyiha asosida xalqaro standartlar talabiga mos unni qayta don ishlab chiqarish korxonalari qurilmoqda. O'shandan bitta-ikkita rasmda sizlarga ko'rsatildik. Endi un to'g'risida bir qisqacha tushuncha berib o'tsam. Un bu nima? Un donni yanchish jarayonida hosil bo'lgan mahsulot bo'lib, unni ishlab chiqarish uchun asosan bug'doy, javdar, tritikali va kam miqdorda so'li, marjumak, arpa, makkajo'xori va boshqa donli ekinlar qo'llaniladi. Yorma esa bu donni gul, meva, un qobiqlari va murtakni ajratib olingandan keyingi butun mag'zi yoki katta bo'lakchalaridir. Yormada asosan marjumak, ya'ni girich, yixa, sholi, tariq, so'li, arpa, makkajo'xori, bug'doy, no'xat va jo'xori donlardan ishlab chiqariladi. Agar unni hammamiz bilamiz, ko'rganmiz, yormalarga ham juda ham ko'p duch kelgan. Bir ikkita misol keltiradigan bo'lsak, sholi bu don, guruch bu yorma. Ya'ni sholini po'stlog'idan ajratsak, guruch hosil bo'ladi. Yoki arpada ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Yoki maydalangan uni darajasiga yetmasdan maydalangan donlarni ham biz yorma deymiz. Misol uchun mani yormasi bolalar uchun eng yoki umuman bo'tqa uchun eng asosiy yaxshi maqsadlardan biri hisoblanadi yorma. Demak, bular xalq xo'jaligida juda ham sevib iste'mol qiladigan mahsulotlar tayyorlashda ishlatiladigan xomashyolar hisoblanadi. Respublikamizda donni qayta ishlash korxonalari hozirgi kunda juda ham ko'p va to'liq o'zimiz respublikamiz aholisini un bilan ta'minlash quvvatiga ega bo'ladi. Hozirgi kunda zamonaviy kompleks jihozlangan tegirmonlar bir sutkada 250 tonnadan 500 tonnagacha unni qayta ishlash quvvatiga ega bo'ladigan juda ham ko'p miqdorda unni qayta ishlash korxonalari bor. Bundan tashqari hozirgi kunda yana bir tendensiya kuzatilyapti, chunki har birta hududlarda non pishirishga ixtisoslashgan korxonalar ko'paygani sababli ularni xomashyo bilan ta'minlash uchun o'rtacha unumdorligi bir sutkada 50 tonna un ishlab chiqaradigan kichik tegirmonlar ham qurilmoqda. Un zavodlarida texnologik jarayonlar juda ham bir murakkab va uzoq ketma-ketlikdan iborat bo'ladi, lekin biz sizlarga hozir qisqacha qilib jarayonlarni qisqacha aytib o'tamiz, chunki siz kelajakda donni qayta ishlash bo'yicha bir nechta fanlarni o'tasiz va ularning hammasini batafsil o'rganasizlar. Biz agar dondan un ishlab chiqarish jarayonini qisqacha aytadigan bo'lsak, biz uni shartli ravishda 3 ta qismga bo'lamiz. Birinchisi, demak, donni tozalab, yuzasiga ishlov berib, unni tortishga tayyorlash. Ikkinchisi, un tortish, ya'ni maydalash. Va uchinchisi, unlarni navlarga tayyorlash. Va hozirgi kunda zamonaviy ishlab chiqarishda keng qo'llanilayotgan vitaminlashtirish jarayoni.
hozir kunda juda ham bir asosiy vositalardan biri hisoblanyapti. Uni qoplarga yoki maxsus idishlarga qadoqlash. Endi shu o'rinda bir og'iz aytib o'tib ketishim kerak. Hozir kunda zamonaviy unni qayta ishlash korxonalarida ular un tayyor bo'lgandan keyin ularni temir bilan boyitish, har xil mikroelementlar bilan, makroelementlar bilan boyitish va vitaminlashtirish jarayoni bu albatta qilinish kerak bo'lgan jarayonlar ro'yxatiga kiritilgan va hozirgi kunda O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan unlar har qanday davlatni ishlab chiqarayotgan unlar bilan bemalol raqobatlasha olayapti va hozirgi kunda aksariyat bizda non pishiradigan katta-katta sexlarimiz ham, katta-katta kombinatlarimiz ham o'zimizning mahalliy unlardan juda ham bir sifatli nonlar tayyorlashmoqda. Va albatta baya ta'kidlab o'tganimdek, rasmlarda qaraydigan bo'lsak, demak zamonaviy unni ishlab chiqaradigan kombinatining tuzilishi boya ta'kidlab o'tdim. Mana bu ko'rib turganlaringiz silindr shaklidagi elevatorlar, elevatorlarga unlarni olib kelish jarayonlari, unni ishlab chiqarish jarayonlari va zamonaviy omborxonalar, zamonaviy un kombinatlarini tashqaridan va ichkaridan ko'rinishlari, suratlari ko'rishingiz mumkin. Keyingisi mana bu donni tegirmonlarda yanchish jarayonlarda har bitta jarayon texnologiya tomonidan nazorat qilib boriladi. Bu suratdan ko'rishingiz mumkinki, un qanday holatda yanchilyapti, uning sifatini har doim texnologlar nazorat qilib borishadi. Va ikkinchi donni qayta ishlab olinadigan mahsulotlardan eng ko'p ishlab chiqariladiganlardan biri yorma hisoblanadi. Yorma ishlab chiqarish ham juda ham ketma-ket ko'p jarayonlarni o'z ichiga oladi. Biz uni jarayonlarni umumlashtirib, shartli ravishda 3 bo'limga bo'lamiz. Demak, donni tozalab yuzasiga ishlab berish, donni qobiqlardan ajratish va maydalash hamda ularni qadoqlash. Yorma mahsulotlarini ishlab chiqarishda hozirgi kunda juda ham ko'p talablar aholi o'rtasi oshib bormoqda. Mana rasmda ham ko'rib turibsiz, yana bu boshqa turdagi zamonaviy unni qayta ishlash korxonalarining rasmlari va unni qadoqlash jarayoni. Katta yirik kombinatlarda unlar asosan qoplarda qadoqlanadi va ular qadoqlanmagan holatda maxsus unni tashish texnikalarida bir joydan ikkinchi joyga yetkazib boriladi. Va eng keng ishlatiladigan bizning respublikamizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlardan bittasi bu makaron ishlab chiqarish korxonalari bo'lib, odatda makaron ishlab chiqarish korxonalari alohida bir korxona sifatida faoliyat yuritadi. Bundan tashqari unni qayta ishlash korxonalarida yordamchi sex sifatida albatta makaron ishlab chiqarish sexlari ham hozirgi kunda yo'lga qo'yilyapti. Buni asosiy maqsadi shuki, chiqindisiz texnologiya hozirgi zamon talabi. Unni qayta ishlaganda asosiy chiqadigan chiqindi uni qobig'i bo'ladigan bo'lsa, uni qobig'ini pochoq postini qayta ishlab, bundan omiqda yem va shunga o'xshagan mahsulotlar ishlab chiqarmoqda. Va unni o'zini navlarga ajratganda ma'lum bir qismida ularni o'sha makaron mahsulotlari ham tayyorlash yo'lga qo'yilmoqda. Qisqacha bugungi ikkinchi mavzu bo'yicha ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.